Barchaga salom do'stlar, Krezos kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoda mashinalarga nomer qo'yish bo'ladi. O'zimiz xohlagan stilda nomer qo'yish. Nomer qo'yishning 2 xil usuli bor. Mana osonroq usullarni o'rgatmoqchiman. P-karta logosiga kirganlaringdan so'ng mana shu bo'shliqni to'ldirishlaring kerak bo'ladi o'zlaring xohlagan stilda. Nomer yasash uchun poster rasmini opisaniyada qoldiraman, SketchUp havolasini. Chiroyli nomer yasash uchun ko'proq vaqt ketib qoladi. Men tayyor stilimni o'qir rasm ustiga o'rnataman. Sizlar o'zlaringiz xohlaganda yasab olasizlar. Keyin nomer qo'yilgandan so'ng mashinalar kelsa hammasiga birdek tushmaydi. Sababini aytsam, sizlar internetdami biron joydan sketchup qilib olgan mashinalaringizni maketi bilan teksturasi bo'ladi. Maketiga o'sha nomer qo'yilgan bo'lishi mumkin, maket bilan birga yaratilgan bo'lgan bo'lsa. Hozirgi usulimiz tushmasligi mumkin, maketini o'zidan o'zgartirish kerak nomerni. Nomerimizni tayyorlab bo'lganimizdan so'ng uni saqlant qilamiz. Fayl nomini kichkina harf bilan, kichkina so'zlar bilan plate deb saqlant qilib olamiz. Oldingi plate teksturasini udaltib tashlab, yangisini qo'shamiz o'zimiz yasaganini. Hammasi tayyor. Tekshirib ko'rishingiz mumkin. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, keyingi videolar o'tkazib yuboramiz. Keyingi videogacha xayr.